Birinchi partiyamiz o'ziga 25 ta, Fahriddin. 25 dona, akalar. Ярочка sovliqlardan so'rag'a akalarimizga, akalar, tavsiya qilamiz. Hammasi qora kashtan, bir dona, akalar, sarig'idan bor ekan. Bo'ynida, akalar, qizil lentalari bilan. Aka, bitta laykni bosib, 3 million 500 ming so'mdan Samarqandgacha yetkazib ham beraman, общий summadan bir nima o'tib ham beraman. Qo'chqori ichida qo'shib qo'yilgan. Tayyor. 100 tala bo'g'ozi varianti. Qo'chqorim ikki tish. Qo'chqor ham ikki tish. Hop. Uyat bo'lsa ham aytaylik. Assalomu alaykum, Faxriddin Uz kanalining aziz obunachilari. Bugungi videolarimizni o'tkazmay laykni bosib turinglar. Xudo xolasa, yosh qo'zidan tortib bo'g'ozlarigacha bor. Xudo xolasa, Eldor arzonchida bozor narxidan 500 ming, 400 ming arzon qilib siz obunachilarga ilinib chiqarib beramiz. Assalomu alaykum, Faxriddin Uz kanalining obunachilari, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Biz bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idan Eldor akamizni qo'y fermalaridamiz. Mana bu yerda sotiladigan qo'ylarni narxini, akalar, sizlarga chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa, akalar, bittada laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bugun hafta kunimizga chorshanba, 19 avgust 2026 yil. Akalar, videoni o'tkazmasdan oxirigacha laykni bosib, maza qilib tomosha qilaverasizlar. Bu yog'ida o'sha mashhur deydi, Eldor arzonchi. Aka, Aka, assalomu alaykum, bormisiz? Faxriddin Uz kanalining aziz obunachilari. Bugungi videolarimizni o'tkazmasdan layk gumbillatib turinglar. Xudo xolasa, narxlarni bozor narxidan demaymiz. Hop, Qulay qilib chiqarib beramiz. Yengil bo'ladi, aka. Yengil. Qo'ldan Xudo xohlasa. kelgancha, akalar, arzon qilib chiqarib berishga harakat qilamiz. Aka, bugunga nechta qo'yimiz bor? Nechta qo'y chiqarib beramiz? Hop, 4 part, 5 partiya qo'y chiqarib beramiz, Faxriddin. Общий soni bir 200-300 ta qo'y bor-da. Sekin-sekin bo'lib-bo'lib, akalar, partiya-partiya qilib sizlarga chiqarib beraveramiz. Birinchi partiyamizni o'ziga nechta ekan? Birinchi partiyamiz o'ziga 25 ta, Faxriddin. 25 dona, akalar. Ярочка sovliqlardan so'rag'a akalarimizga, akalar, tavsiya qilamiz. Hammasi qora kashtan, bir dona, akalar, sarig'idan bor ekan. Bo'ynida, akalar, qizil lentalari bilan. Aka, bitta laykni bosib, aloqaga chiqing. 25 ta dedimi, aka? 25 ta, ha? 25 dona bir pachka. Aka, birinchi o'rinda tepasiga kelib, ustida olamiz deydi akalarimizga lakasamiz tayin. Xudo Yo'lda xohlasa bo'yida tashlab beramiz. Tashlab beringlar. Bir qator ustiga kelib, akalar, qo'lda ushlab savdo qilganga asli yetmaydi, aka. Mana Shunaqa. sizga, mana bularda chiroyli qilib yungilari olib qo'yilgan. Boqishga tayyor holatda. Yeb icharida nima gap, aka, qachon yetib keldi? Yer icharida muammo yo'q, Faxriddin. Hop. Bir hafta 10 kunga garantiyasini beraveramiz. Yetib kelganiga 2 kun bo'lyapti, Faxriddin. Demak, yetib O'tgan, ha, kelganiga o'tgan 2 kun safargi bo'ldi. videoyingizda hali yetib kelgani Nechta chiqarmagan. chiqaruvdik, aka, birinchi partiyasiga o'tgan Birinchi safar? partiyamizga 30 ta chiqaruvdik, 30 ta. bilsangiz. Tinig'idan chiqaruvdik, Ha, aka. o'sha sotildi, undan keyin keldi. O'sha kuni ham o'zi asli bor edi. Hop. Yemoq ichmog'ini sinovdan o'tkazib turuvdik. Ana sizga, aka. Bu ham bir xilda standart. Dumbalari tikka dumba. Ha demay 2 oy, 3 oyda o'zi qo'chqor qo'shsa bo'laveradigan holatda, aka. Oktyabr oyiga Xudo xohlasa qo'chqor tashlashaveradi, Faxriddin. Oktyabr oylariga, aka, qo'shsangiz bo'laveradigan holatda. Ungacha o'sib, maza qilib boqasiz, aka. Xudo xohlasa Aka, o'sib oladi. Yosh oyliqlari necha oyliqdan? Yosh oyliqlari, Faxriddin, 6,5 7 oylik deb bergan buni. Hop, 6 oylikka olishaversin. 6 oylik, akalar, плюс минус atrofida, aka. Aha. Endi плюс минус ini ham aytib qo'yaylik. Endi ровно 6 oylik desangiz, uni tepasida hech kim Bo'lmaydi. bo'lmagan. To'ppa to'g'ri. Biz ham mana endi cho'ponni gapini aytyapmiz. Aka, O'shani ham eng pastini oldik. 25 tasi narxi kelishtirib aytingchi. Narxi bu Qo'ldan kelgancha. Faxriddin, o'tgan safar 4 million 200 dan chiqaruvdik. Bu safar Hop. 4 million 200 ham yo'q. 4 million so'mdan Samarqandgacha yetkazib ham beraman, Faxriddin. Barakasini bersin. 4 million 4 million so'm. so'mdan, akalar, Samarqandgacha ketdi mana. Bitta laykni bosib, hoji aka, aloqaga chiqing. 4 million so'mdan ozmoz yana kelishadigan yertilari bor. Qancha o'tib berasiz, aka? Faxriddin, Kelishtirib aytingchi. o'zi chiroyli narx bo'ldi. Yo'q, narx Endi o'sha Eldor arzonchini ushlab qolamiz, mahkam. Eldor O'ta mahkam. arzonchida deganda, aka. Xudo xohlasa, mana uni bir joyga olasin, Faxriddin. Hop. O'tar ketar joyi yo'q, uzil kesil 3 million 900 ming so'mdan. Yo'q. Aka, 100 ming so'm o'ta solasiz bularga. Endi har bittasini ustidan 100 ming so'mdan o'tilyapti. 100 ming so'm bitta emas. Aka, 38 dan berishadi. Yo'q, mana uni qarang. 3 million 900 dan Yo'q, olishadi, Eldor qarab aka. turing. Qarab turing. Tanlab olish ham 3 million 900 dan ketaveradi. Barakasini bersin. Mana sizni sazangiz o'lmasin, общий summa bor-ku, a? Bir joyga tortdim degan obunachilaringizga общий summadan yana bir nima o'tib beraman. Chiroyli qilib. Ha, laqta 3 million 900 ming so'mdan. Yana ozmas, akalar, kelishadigan yerti bor, lekin qo'ylarga ham, aka, yaxshilab e'tibor bering. Hammasi bir-biridan yaxshi. Mayda Qo'ylar qo'ymas, sifati zo'r. Faxriddin. Bir xil dastanda qorillab qolibdi o'zi janavarlar, yeb-ichari zo'rligida akalar. 3 900 000 so'mdan tanlab olishga ham оптом iga Оптом ga ham ketaveradi. Kelishtirib berasiz endi, aka. Общий summadan o'tib beraman. Hammasini bir joyga olishsa aytdimi, va'daga vafo, xudo xohlasa chiroyli xayrini qilib beramiz. Barakasini bersin. Qayergacha olib borib beramiz, aka? Samarqandgacha yetkazib beramiz, Fahriddin. Samarqandgacha ketaveradi, aka. Aha. Реально olamiz deydi akalarimizga to'liq ma'lumot, akalar, telefonda beriladi, aka. O'ylanmasdan aloqaga chiqaverasiz. Bu birinchi partiyalarimiz. Hurmatli obunachilar, endi, akalar, ikkinchi partiyalarimizga puli yengilidan so'rag'a akalarimizga bitta oqi bor ekan. Qo'g'onlar, akalar, qora kashtanglaridan. Janavarlarni qarang, quloqlarda baldoqlari ham, akalar, bir xil. Nechta, Eldor aka? Soni 14 bosh, Fahriddin. 14 dona. Bu endi arzon, a? Ha, arzoni, puli yengili. Ozgina sozgina qo'yimiz bor, akalar. Bo'lib-bo'lib, arzon-arzon qilib sizlarga chiqarib beraveramiz. Yosh oyliklari qanaqadan ekan? Yosh oyliklari 4,5, 5 oylik deb berdi. 4,5, 5 oylik. Ha. O'shanga olishaveradi. Плюс минус atrofida. Ha, buni mart oyiga qo'shishadi, Fahriddin. Buni Oktyabr boqsin, aka, emas. mazza qilib o'stirib. Buni o'sishiga ham foyda qilib, misol uchun, bahorgacha olib chiqib, rosa qochsa, keyinda sotsa ham bo'laveradi. Pul bo'lsa hammasini olib qo'ysin bir yerga. Hammasini bir joyga olsa yaxshi foyda qiladigan Hop, qo'zilarda. pulini aytang buni. Pulini shu bahorgi sezon, Fahriddin, 3 600 000 so'mdan yetkazib ham beraman. 3,5. Olsin. Barakasini bersin. 3 500 000 so'mdan oldim degan obunachingizga hammasini bir joyga haligi общий hisobni yana bir nima o'tib ham beraman. Savdosi bor. Savdosi bor, bir nima o'tib beraman. Ularga katta разница 100 mingdan tushib berolmayman. Ya endi kelishtirib berasiz-da. Yo'q, kelishtirib beramiz, общий summadan bir nima o'tib beramiz. Общий summada, akalar, kelishadigan yerda bor. 3 500 000 so'mdan hammasi ketdi, aka. 3 500 mingdan hozir qo'zi bozorda ham yo'qda, Fahriddin, ochig'ini aytganda. 3 million Partiyalarimizga, akalar, endi qo'chqorlaridan so'rag'a akalarimizga tavsiya qilamiz. Oyoq qo'llari uzun, suyagi yirik ekan, aka. Xudo xohlasa boqishga tayyor, shunday olib borib yemga tashlashaveradi, Fahriddin. 6,5 oylik qo'zida chunki. 6,5 oylik, akalar, плюс Qirg'iziston minus. Bishkek qo'zisi. Atrofida Qirg'iziston Bishkekga, aka. Aha. Soni nechta ekan bular? Soni 20 ta. 20 dona, akalar, пачка. Bir пачка. 10 tadan bo'lib olsangiz ham, aka, sotilaveradi. Terib olishga ham, 5 taga ham, 2 taga ham, bittaga ham ketaveradi. Ketaveradi, aka. Доставка sini o'ylashmasin. Yeb ichariga 7 kun garantiya beraveramiz, yana bir qator. 10 kunga garantiyasini beramiz. 10 kundan keyin xotirjam sinab Sinab olasiz. olaverasiz. Aka, 20 tan. Bir joyga oldim degan obunachilaringizda 4 million yo'q. 3 900 ham yo'q. Buni bir joyga olsa 3 800 ming so'mdan Barakasini. Samarqandgacha yetkazib ham beraveraman. 3 800 ming so'mdan, akalar, Qaytarini kelishadigan yerti bor. O'zi 20 ta, akalar, mana holatlari. Ozgina, ozgina Lekin, bo'ladigan qo'zilar. Borgandan keyin bir qator лечения larni, akalar, qildirib olaverasizlar. Ichki tashqi parazitlariga, aka. Ichki tashqi parazitga vaksinasi bo'lgan, Fahriddin, buni. Endi bir qator doktor ko'rigiga o'tib olsa, Ha, emini doktor ko'riga yana bir hali qilib olish olaveradi. O'zlari uchun. O'zlari uchun. Men o'zim uchun qilg'izib qo'yganman. Bir qator bo'lib o'tgan. Kelganda. Ha, kelganda. Kelganiga ham 4 kun bo'ldi-da. Sinovdan 3 o'tdi. million 800 3 dan million 800 dan Samarqandgacha yetkazib beraman. Babaraka o'tib ham beramiz, aka. Общий summadan bir nima o'tib beraman. Kelishtirib berasiz endi. Общий summadan bir nima o'tib beraman. Hali 50 ming o'tay, 25 ming o'tay emas. Общий summadan bir nima o'tib beraman. Barakasini bersin. Bo'laveradimi? Zo'r, akalar. Ketdi. Olsin, Tanlab olishga maza qilib boqishar, xalq foydalansin. Arzonlatib beramiz, tanlab olishgan, to'g'rimi? Xudo xohlasa, oy. Tanlab olishga ham kelishtirib beramiz. To'rtinchi partiyalarimizga endi yanada pul arzondan so'rag'a akalarimizga qo'chqor ekan, bular ham. Bari qo'chqor. Bari qo'chqor. Janavarlar. Soni 5 ta. 20 tamidi? Hop, 20 bosh. 20 dona пачка, 5 ta sarig'idan. Hop, Qo'g'onlari. qora kashtanglar. Qora kashtanglar. Lekin ancha suyakli qo'zilar ekan, aka. Qirg'iziston Bishkekniki. Farida yosh oilaga bir xil. Hop. Narigi oldingi partiya bilan. Badanida sal farqi bor, o'shani hisobiga pulida ham tushib beramiz, xudo xohlasa. Qanchadan berib beramiz, aka, 20 Buni bir ta? joyga oldim degan obunachilaringizga 3,5 million so'mdan beraman. Kami bor. 3 500 ming so'mdan Samarqandgacha yetkazib ham beraman, общий summadan bir nima o'tib ham beraman. Barakasini. Olasiz. 3 500 ming so'mdan kelar kelishadigan yerti bor. 20 tani oling. 500 ming so'm. Ketdi mana. 70 million bo'ladi 20 tasi. Shunaqa bo'lar ekanmi? Laxtag'i bo'lsa o'tib beraman. Laxtag'i bo'lsa chiroyli qilib Lo'g'iti kelishtirib, bo'lsa o'tilmaydi ham. Yo'lida qilib, aka, arzonlatib beraverasiz. 3 500 ming so'mdan, akalar, savdosi bor. Arzondan so'rovdi. Ey Fariddin, ishni bitiraman. Ishni bitiraman, Fariddin, shu paytgacha bitirib kelyapmiz. Babar aka, ketdi mana. Bu so'nggisimi, yana bormi? Yo'q, yana bir partiya sovliqlarim bor. Zo'rlari, uzun uzunlari. Akalar, so'nggi partiyalarimizga sovlig'idan so'rag'a akalarimizga qo'chqori ichida qo'shib qo'yilgan. Tayyor. 100 tala bo'g'ozi varianti. Qo'chqorim ikki tish. Qo'chqor ham ikki tish. Hop. Uyat bo'lsa ham aytaylik, urib turgan videolari ham bor. Tashlab beraveramiz. Unisidan Soni muammosi yo'q. 10 bosh Fahriddin. Qirg'iziston Bishkek qo'yi. Yana bir qator qo'chqorlari bo'lsa qo'shib qo'yishdi. Qo'shib qo'yishni ham tavsiya beraverman. Shunday olsa qo'chqor mana shu narxda ketaveradi. Оптом oling aka, mana qo'chqor ham qo'shish shart emas. Ichida birga yuraveradi. Soni 10 dona akalar, bir pachka. Tishlari qanaqadan ekan endi buni aka? 2 tish, 4 tish. 2 tish, 4 tish. Lekin akalar, sovliqlarda badani semiz. Yemda turgan shekilli aka bular. Hali yem berib nima qilmagan, ochig'ini aytay, sulus yegan, ha, ko'ring. Oy janavar. So'z isboti bilan. Akalar, laykni bosib ko'rasizlar. Aka, 2 tish deyapmiz a? 2 tish, 4 tish. 2 tish, 4 tish. Narxi 10 tasini 10 tasini bir joyga Bir oldim joyga. degan obunachilaringizga 7 million 68 6 million 500 dan. 6 million 500 dan ketaveradi. 6 million 500. 6 million 500 ming so'mdan qo'chqori ham o'shani ichida ketaveradi. Qo'chqor ham shuni ichida ketaveradi akalar. 6 million 500 ming so'mni akalar laykni bosib aloqaga chiqing. Ammo Kelishadigan qo'chqorini отдельно savdo qilamiz deyishsa, unga bo'lmaydi, aytib qo'y. Qo'chqor o'zi kelishamiz endi. Endi qo'chqorni ham ko'ryapsiz, u mayda Qo'chqor juda ham- qo'chqor emas, ikki tish qo'chqor. Legenda ekan ha qo'chqor ham aka. Xudo xolasa hamma yo'g'i kelgan qo'chqorni. 6 million 500 ming so'mdan akalar 10 tasi bir joyga babar aka. Ketaveradi. Lekin telefon qilishsa dangal o'tamiz. O'tib Videosi beramiz. bor, tashlab beriladi. Voy, ham доказательство hammasi bor. Babar aka. Ketdi. 6 million 500 ming so'mdan akalar o'ylanmasdan telefon qilib akalar Telefon aloqaga qilsin, chiqaveradilar. yengil xayriya, yengil normal xayrini qilib beramiz.